Davlatimiz rahbari raisligida joriy yilning fevral oyida bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishida qishloq xo'jaligi sohasi, xususan uning chorvachilik tarmog'ini yangi loyihalar asosida rivojlantirish bo'yicha topshiriqlar berilgan edi. Go'sht, sut va tuxum ishlab chiqarishni kengaytirish maqsadida 315 million AQSh dollarida resurs yo'naltirilishi ma'lum qilingan. Bu mablag' asosan chorva kompleksini tashkil etish, chetdan qoramol olib kelish, omiqda yem ishlab chiqarish ishlariga sarflanadi. Birgina chorvachilik tarmog'ida xorijiy tajribalardan kelib chiqib, naslchilikni yo'lga qo'yish, mahsulot miqdorining ko'payishiga uning sifatini yaxshilashga xizmat qiladi albatta. Farg'ona viloyatida ushbu yo'nalishda yangi loyihalar yo'lga qo'yilyapti. Birgina Quva tumanida chorvachilikni kengaytirish uchun katta imkoniyatlar mavjud. Naslchilikka ixtisoslashgan Safiya Sulton nomli fermer xo'jaligi 2019-yilda tashkil etilgan. Uni tadbirkor Saxjon Nasriddinov boshqaradi. Bu yerda xorijiy mamlakatlardan olib kelingan zotdor chorva hayvonlari nasl uchun parvarishlanadi. Tadbirkorning aytishicha, ayni paytda naslchilik ishlarini yo'lga qo'ymasdan turib mahsuldorlikka erishib bo'lmaydi. Chunki fermer xo'jaligi tasarrufi chetdan olib kelingan nasldor qoramollar bir kunda 35-40 litrgacha sut bermoqda. Uning yog'lilik darajasi ham yuqori. Naslchilikdagi ilg'or tajribalar esa tashkil etilayotgan ko'rgazmalar orqali ommalashtirilyapti. Bu yerda hozir mana ko'rib turganingizdek 11 xil zotdagi qoramollar bor. Mana shu mahalliy mollardan 7 litr, 4 litr, 8 litr, 10 litrgacha sotilayotgan bo'lsa, mana bu nasllik qoramollardan olgandan keyin 35-40 litrgacha sut mahsuloti olib boriladi. Yog'lilik darajasi ham baland. Buqalar 2 yasharga borgunga qadar 350 kilo, 400 kilo go'sht mahsuloti yetishtirib beryapti. Bu yerda parvarish qilinayotgan nasllik qoramollar belgilangan ratsion asosida oziqlantiriladi. Fermer xo'jaligi rahbari chorvachilik rivojlangan davlatlarda bo'lib, u yerdagi yangi loyihalarni o'rganishdan erinmaydi. U yaqinda ham xorijiy mamlakatlarda bo'lib qaytdi. Kelgusida qo'ychilik tarmog'ida ham naslchilikni yo'lga qo'ymoqchi. Bu bo'yicha xorijlik mutaxassislar bilan kelishuvlarga erishilyapti.